turkiyalik yosh talabalar o'zbekiston yosh fermerlari bilan o'zaro tajriba almashish maqsadida buxoro tumanidagi agro logistika markazida bo'ldilar bu yerda ikkala davlatning qishloq xo'jaligi sohasida amalga oshirilayotgan so'nggi innovatsion loyihalar to'g'risida ma'lumotlar berildi logistika markazi rahbari maskanda tashkil qilingan so'nggi innovatsion loyihalari bo'yicha yosh talabalar va fermerlarga ta tizimning afzalliklari xususida to'xtaldi hozirda ushbu zamonaviy issiqxonalarda o'n turdan ortiq hosil yetishtirilmoqda jami yer maydoni qirq gektarni tashkil etadi yetishtirilgan hosillar shu joyning o'zida qayta ishlanib 15 ta yangi muzlatgichlarga joylashtiriladi va 1 yil muddatda saqlanib qish paytida bozorlarga chiqariladi hozirda agrologistikaning 2 gektar yer maydonida bodring yetishtirilmoqda hamon issiqxonalar uchun ko'chatlar tayyorlanmoqda ushbu jarayonlar turkiyalik talabalarda katta ta'sir qoldirdi bizning turkiyada ham issiqxona xo'jaligiga juda katta e'tibor qaratiladi biz qishloq xo'jaligi yo'nalishida o'z imkoniyatlarimizdan samarali foydalanish uchun doimiy izlanish olib boramiz bugun serquyosh zaminingizda yetishtirilayotgan mahsulotlar o'z mazasi sifati bilan ham alohida o'ringa ega zamonaviy usullarning joriy etilayotgani albatta bu ko'rsatkichlar yanada yaxshilanishiga xizmat qiladi shu kuni mehmonlar buxoroning qadimiy obidalariga ham sayohat uyushtirishdi ular ko'hna chashmay ayub maqbarasida bo'lishib buxoroning boy madaniy merosi qadim o'tmishi bilan yaqindan tanishishdi sharif shaharining boshqa tarixiy yodgorliklari ham mehmonlar e'tiborida bo'ldi kunning ikkinchi yarmida hududdagi gastronomik turizm sohasiga qaratilgan e'tibor ham ularda katta taassurot qoldirdi mehmonlar o'zbek oshxonasida sofi oshi tayyorlash jarayonlarida ham ishtirok etishdi madrahim turdiyev abdulla rajabov zamon axborot tahliliy dasturi uchunbuxo förordandet i